Yo bola ham Rossiyadan kelganmi? Qani kela qolaversin beri keling. Kelinam o'ynab ketmasin, qo'ying siz o'ynashlaringizni ko'rib qolsa hammamiz chiqib ketay deyapmiz davraga. Shunaqa ham talantli kuyov bo'ladimi? Rossiyada bo'lasiz va Amerikada bo'lasizlarmi? Tinch bo'linglar, bo'ptimi? Urushmay, talashmay, uydan gap chiqarmasdan kuyovga kim bo'lasiz? U Qirg'izistondan kelgan mehmonlarimiz ana. Xush kelibsizlar mehmonjonlar. Va bugun kelin salom ajoyib bo'lib ketdi-yu, so'm, dollar, yevro, rubl hammasini qabul qilamiz, xudo xolasa. Rizq Allohdan-da, hozirgi to'yxonada o'zi ham juda ham ko'p joylardan mehmonlar kelish kerak ekan. Qistirilgan pullarni qaranglar. Dollar, 5 dollarlik, 5000 so'm, 10000 so'm, 100000 so'm. Tojikiston puli, Rossiya puli va Qirg'iziston pulidan qistirishdi. Bugun qism har xilda bo'lar ekan-da. Papuri qism bo'ladi. Asarti. Asarti. Endi bularni har bittasini o'zini yurtida ishlatamiz. O'zini joyida ishlatamiz.